Har birimiz o'z orzu va istaklarimizga egamiz. Lekin ularni ro'yobga chiqarish uchun hammada ham imkoniyat bo'lavermaydi. Ammo kerakli fursat yetib, sizga imkoniyat berilganda, uni mahkam ushlab, orzular sari intilish lozim. IT sohasini o'zlashtirish uchun hech qachon erta yoki hech qachon kech emas. 1 million Uzbek coders. Qiziqarli axborot texnologiyalari olamiga sizning bepul chiptangiz. Kelajak kasbi egasiga aylaning.